Men futbol olamida Messining Barselonadan ketganidan hayratga tushgan odamlarni tushunmayapman. Buning ajablanarli joyi yo'q. Bu Jose Bartomeu boshchiligidagi oldingi rahbariyat tomonidan qabul qilingan qarorlar zanjiriga olib kelgan tabiiy natijadir. Laporta va Messi hamkorlikni davom ettirishga va Kataloniya klubida bir-birini qo'llab-quvvatlashga rozi bo'lishlari mumkin edi, ammo Barsa argentinalik futbolchi bilan yangi shartnoma tuza olmadi. So'nggi oylarda bo'layotgan voqealar kulgili eskizga o'xshardi. Barselona go'yoki qo'llari bog'langan holda vazni 600 kilogram bo'lgan shtanga atrofida aylanardi. U mushlari bilan nozik ko'kragiga urar ekan, xirillagan ovozda kichik barmoqlari bilan rekord og'irlikni muammosiz bo'ysindirishni aytadi. Bu ham yetmaganidek esnab turib yordamchilardan bir nechta krep qo'shib berishni so'raydi. Ha, bu aynan Barselona edi, biroz kulgili, lekin haqiqat. Barcelona har qanday holatda ham yangi shartnomaga teng og'irlikni ko'tara olmadi va Lionelning o'zi, garchi u ba'zi imtiyozlarni bergan bo'lsa-da, Kataloniya klubi uchun ko'tarib bo'lmas yuk bo'lib chiqdi. Albatta, agar men yiliga 10 million yevro evaziga o'ynashga rozi bo'lganimda, Camp Nou'da qolgan bo'lardim. Lekin har bir sodiqlikning o'z bahosi bor. 6 ta oltin to'p egasining sadoqati esa juda qimmat. Barcelona prezidenti Lionel Messi bilan xayrlashgandan keyin bergan izohda hamma ma'lum bo'lgan narsani tasdiqladi. Laporta klubni qanday ahvolda qolganini va ish haqi jamg'armasi daromaddan 10% ko'proq ekanligini aytdi, ammo hamma narsa biz tasavvur qilganimizdan ham yomon bo'lib chiqdi. Menimcha, har qanday bosqichda ham klubning moliyaviy ahvoli turli fikrlarni keltirib chiqarishi mumkin. Balki Laportaning qarzni qayta tuzishga yangi homiylarni jalb qilishga va qandaydir xilaga umid qilgandir. Lekin bu o'z samarasini bermadi. Oxir-oqibat Barcelona prezidenti so'nggi dalilga murojaat qilishi kerak edi. Biz Messi bilan shartnoma borasida kelishib oldik, ammo moliyaviy fair playga mos kelmagani uchun uni imzolay olmadik. Buning uchun biz 50 yil davomida audiovizual huquqlarimizdan voz kechishimiz kerak edi, lekin men buni qilmayman, hatto Messi uchun ham. Bizning klubimiz 122 yoshda va u dunyoning eng yaxshi futbolchisi haqida gap ketganda ham barcha futbolchilardan ustun turadi. Uning ketishi meni xafa qiladi, lekin biz klub uchun eng yaxshi qarorni qabul qildik, deydi Laporta. Hamma narsa deyarli shunday, faqat qaror qabul qilinmagan. Barcelona haqiqatni qabul qildi. Shuni ham ta'kidlab o'tish joizki, Laporta Messining so'rovlariga javoban bu kataloniyaliklar Leo uchun qilgan katta qurbonligidan dalolat beradi. O'ylaymanki, bunday so'zlardan keyin ortga qaytish yo'q. Garchi ba'zilar Barselonadan ketish haqidagi e'lon La Liga va uning qoidalariga qarshi o'yinning har bir qismi deb hisoblasa ham, Messi aslida Manchester City'ga 3 yil oldin ko'chib o'tishi va Guardiola'ning Chempionlar Ligasini yutishiga yordam berishi kerak edi. Jose va Lionel bir jamoada alohida emas, ko'proq umumiy imkoniyatga ega bo'lardi. Messi Angliyaga bormaydi, ayniqsa shaharliklar Grealish bilan yangi shartnoma imzolagach. Argentinaga qaytishga esa hali erta. Leo keksaygan chog'idagina Newell's Old Boys'da mavsumiy o'yinda o'ynashga rozilik berishi mumkin, agar pul muhim bo'lmaganida. Men Barselonada qolgan bo'lardim, lekin hozircha Messida ham sport ambitsiyalari bor, ham sovrinlar uchun. Bir necha kun oldin Neymarning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasida PSG futbolchilari Messi bilan birga tushgan fotosuratning paydo bo'lishi tasodif emas. Parijga ko'chish haqidagi mishmishlar uzoq vaqtdan beri tarqalgan va endi Leoning boshqa variantlari yo'qdek tuyulmoqda. Parijda argentinalik hujumchi yulduzli tarkib, uzoq kutilgan Chempionlar Ligasi orzusi va eski qadrdoni Neymarni topdi. Nosir Al-Xilafining aytishicha, Messining kelishi Parijni Yevropaning yangi futbol poytaxti qiladi. Real va Barselonaning sobiq sardorlarining PSG'da birga o'ynashlari jamoani o'z orzularining cho'qqisiga ko'tarishi muqarrar albatta. PSG yozda Ramos, Donnarumma, Wijnaldum va Hakimi bilan shartnoma imzoladi. Shu 4 kishidan 2 nafari erkin agent sifatida ketgan bo'lsa-da, hech kim imzo bonuslar va ish haqi yukini bekor qilmadi. UEFA moliyaviy fair play Cheferin va Al-Xilafi o'rtasidagi do'stlik bilan qo'llab-quvvatlanadigan PSG uchun begonadek bo'lishi mumkindir, lekin hamma narsaning ham chegarasi bor. Lionel Messining jamoaga kelishi muqarrar ravishda yana bir katta transferga sabab bo'ladi. Mbappe PSG bilan yangi shartnoma imzolashdan bosh tortishga ham ulgurgan. Fransiyalik hujumchining maqsadi Realga o'tish. Kylian allaqachon Madridda bo'lishga qaror qilgan, agar bu yoz bo'lmasa, keyin parijliklar bilan amaldagi shartnoma tugagach. PSG uchun bu yomon holat, lekin hujumchining erkin agent sifatida ketishini kutishdan ko'ra Mbappe'ning rejalari bilan kelishib, Messi uchun shartnomaning bir qismini qoplaydigan pulga ega bo'lish Parij klubi uchun mantiqan to'g'ri bo'ladi. Boz ustiga Mbappe'ning joriy mavsumdagi motivatsiyasi ham shubhalidek ko'rinmoqda. Shunga qaramay Mbappe'ning ketishi PSG obro'si uchun katta zarba bo'ladi. Lekin agar Kylianni sotilishi Messi bilan shartnoma tuzish rejasining bir qismida deb hisoblasak, bu butunlay boshqacha hikoya. Bu moslashuv har ikki tomon uchun ham g'olib bo'lishga imkon beradi.
Balki parijliklar yana bu hikoya ustida boshqa bir hikoyani shakllantirib Mbappega yangi shartnoma taklif qilishar. Ko'ryapsizmi, biz sizni Messidan yuqori baholayapmiz degan ma'noda. Ammo shunday bo'lsa ham, barchasi deyarli ma'lum. Barcha hisob-kitoblar, ya'ni Leoning PSG'ga kelishi Mbappe'ni Real'ga ketishiga ishora qiladi.